Ha, dadasi yo'l bo'lsin. Ha, sinov kuni aytdim-ku, o'rtoqlar bilan toqqa chiqamiz bugun. Shunga kechga qaytamiz, xavotir olmanglar. Ha, bo'pti, yaxshi boribdi. Alo. Tamara, yaxshimisan? Mana qara, havo juda aynib turibdi. Toqqa borish ahmoqlik o, menimcha. Keyin hatto boraylik, ha? Bu yakshanba, uyda qolaylik, men bu ham javramasin. Ha? Bo'pti, bo'pti. Xo'p. Ha, keldingizmi? Ha, keldim. Havo bulut, yomg'ir yog'adiganga o'xshaydi. Men ahmoq erim shu havoda toqqa ketdim.